o'zim ham hattoki bir kun guvohi bo'ldim. Bundan ko'pi bo'lgan, lekin bu holatni men hazm qila olmadim. Kechqurun bir yigit keldi, eshikni taqillatib. Kechqurun xuftondan keyin hamma uyida bola chaqasini bag'rida orom olyapti. Yotishga taraddud ko'radigan vaqtda. Chiqib keling tinchlikman. Bir yosh yigit domla bir oilaviy masala bilan oldingizga keldim bir maslahat bersangiz. Ukam, bugün xizmatda bo'ldik. Ertaga gaplashamiz bu masala bo'lsa. İltimos biz ham dam olaylik desam ko'ziga yosh olyapti. Domla ahvolim tang, eshitmasangiz bo'lmaydi. Maslahat bering, boshim qotib qoldi. Majbur haligina uyga taklif qildik, ozgina yarim soat o'tirib gaplashdik. Tezroq qisqaroq gapir, nima gap? Domla, hayotim og'irlashib qoldi. Turmushim izdan chiqyapti. Ayolim ketib qolgan. Nechta bolang bor? Bitta bolam bor, bitta o'g'lim bor. Ayolim ketib qolgan. Xo'p, ketib qolgan bo'lsa olib kelgin. Bor. Agar xatolik sandan o'tgan bo'lsa uzr aytib olib kelgin. Yo'q, ayolim kelmayman deyapti. Xonadonimizga kela olmaydi ayoli. Nima uchun? Kim xafa qildi? Nima ish bo'ldi? Sen ayıp iş qilgan bo'lsang kerak, dilini ko'yini ortgan bo'lsang, yo'q. Meni otamni qilgan ishi tufayli ayolim ketib qoldi. Endi gapni gap ochadi, aytmasa bo'lmaydi. To'g'risi bu gapni aytgandan keyin sen kim o'g'lisan? Qaysi mahallada turasan? Demadim ham. Nega? Desam shunday nomard odamni ertaga ko'cha ko'yda ko'rsam haligindan nafratim qo'zib ketadi. Shu uchun ayta olmadim. Qo'y, bilmay tanimaganim yaxshiroqdir men uchun. Jamiyatda ko'rishib, bir dasturxonda o'tirsam, bir majlisda bo'lib qolsam, meni nafratim qo'zib ketadi. G'azabimni jiloylay olmayman bu qilgan ishiga. Degandek so'ramadim ham. Lekin bir musulmonning farzandi. Shu jamiyatda yashaydigan bir mahalladoshimizni bolasi. Aytayaptiki, nima sababdan bo'ldi? Otamning qilgan qilg'iga. Nima qildi? Ayolimga har xil yomon, uyatsiz, fahsh so'zlarni gapirib, ayolimga ko'z olaytiribdi, deyapti. Hali o'ziga kelvasin deb to'xta aya. Qop katta odam. O'g'lini ayoliga, keliniga shunday ish qiladim. Ayoling mumkin xiyla qilayotgan dur degan savolni berdim. O'sha uyga kelmaslik uchun, bo'lak chiqib ketishlik uchun, xizmatdan qutulishlik uchun xiyla qilayotgan bo'lsa kerak ayoli. Nega otangi qilgan ishiga ishonyapsan-da ayolinga aytgan gapiga mumkin yolg'on bo'lsa-chi? Dedim. Haligini sergak tortsin va chuqurroq kirik. Men ham shunday deb o'ylagan edim domla, afsus. Onam aralashdilar. Otamni qo'liga Qur'on berib, qasam ichtiruvdi. Haqiqatda shunaqa ish bo'ldi. Men ichgan edim, nima deganimni bilmayman. O'zimda emas edim deb otam shunaqa deb turibdi. Ona ham begona emas, o'gay emas. Ona o'sha erni ayoli, boyagi kelinni qaynonasi, boyagi yigitning onasi. Begona emas, begona bo'lganda ishonmasligimiz mumkin edi. Oilada eng yaqin insonlar. 4 kishining ichida bo'layotgan holat. Endi tasavvur qiling. Xudodan qo'rqmagan odam, shunaqa behayolikka borgan odam qo'liga Qur'onni bersa-da shundan qo'rqib, men shu ishni qildim desa. Aybni boyagi ichkilikka aroqqa qo'yadi. Bolasiga xiyonat qilishlik darajasiga borib yetyapti. Na'uzan billahi Alloh asrasin. Nimaga olib kelyapti? O'sha boyagi filmdagi bo'layotgan ish hayotda bo'layapti.
şunga nima deysiz? Ayolim bilan ajrashib ketaymi? Bolam nima bo'ladi? Ayolimda nima ayib? Otamning qilgan ishi bu. Nima qilay? Boshqa aka-ukalaring bormi dedim, ikkita ukam bor dedi. Unday bo'lsa senga ozgina qiyroq bo'ladi. Xudo peshonangga dunyo bersin, hali yaxshi bo'lib ketadi, yosh ekansan. Onangdan izn ruxsat so'raganda Fotihasini olib, birovda bir ijarasiga uyida olganda chiqib ketib o'sha ayoling bilan yasha. Ayoling otang yashagan xonadonga kelmasin. U xonadonga kelishligi halol emas. U nomard qaynanani kelin xizmatini qilishligi halol emas. Dinimizning gapi bu, bizning gapimiz emas. Unday nobokor qaynatani xizmatini qilishligi bu kelinga majburlik emas. Mumkin emas. U begonani qo'yvering. O'zini eng yaqin insoni, otadek aziz, hurmatli bo'lgan inson qilayotgan ishi uchun u xizmatga loyiq emas. O'zini xo'rladi. O'zini mavqeini eng tuban darajaga tushirdi. Qilgan qilig'i bilan, aytgan gap-so'zi bilan, shaytonning vasvasasi bilan. Bu ibrat bo'la olmadi bolaga. Bolaning qalbidan, yuragidan boyagi holat hech qachon unutilmaydi. Bitta yo'li shu, oilani tiklashdi, bolani tirik yetim qilmaslik yo'li shu. Bo'lak chiqasan, qiynalasan 3-4 yil, Xudo peshonangga bersa vatanli, uyli, joyli bo'lib ketasan. Onangni duosini olgin. Mayli o'sha xonadonga o'zing kelib ket, lekin u xonadonga kelin bormasin. To otang tirik ekan, dedim. Haligi yigit shunday xursand bo'lib ketdi. Nega endi boyagi g'azabda bu narsa xayoliga kelmagan? U o'ylayapti, shu ishni qilsam o'ylaganda u, shu ishni qilsam men dinga qarshi borgan bo'laman, Xudoni amrini qilmagan bo'laman. Ota aziz, mo'tabar, ulug' inson. Otani ko'yinni og'ritishlik og'ir gunoh. Men gunohkor bo'lib qolaman. Agar ayolim bilan yarashib oilani isloq qilsam degan narsa o'rnashib qolgan bolaga. Shu darajada boyagi dinni, shariatni gapini eshitgandan keyin u bola ancha yengil tortdi. Rahmat. Shu ishni qilaman, Xudo xolasa. Endi boyagi otani mavqeini bir mulohaza qiling. Chiroyli ibrat bo'la oldimi? Bo'la olmadi. Bolaga chiroyli ibrat bo'la olmadi. Bola ezilyapti. Begonadan xafa bo'lib yuradigan insonlar bor. Oilada eng yaqin inson shunday bo'lsa, bu xiyonatni eng yomon ko'rinishi bu. Kelin bu o'g'limizga jufti halol. Bizni tabarruk otalarimiz ko'chadan kelib kampirini so'raydi. Onangiz qanilar dedi. Qo'shnilikka chiquvdi yo bir qidirib ketuvdi desa, xo'p, men bir aylanib kelaman. Yana orqaga qaytib ketyapti. Nima uchun? U ayolni, kampirini sog'ingandami? Yo'q. Shu oilaga haligi uyida o'zini jufti haloli umr yo'ldoshi yo'qligi uchun va kelin bilan xoli shu xonadonda birga qolmasligi uchun chiqib ketyapti. Esi bor otalar nima qiladi? Ko'chadan keldi, ayoli bo'lmasa-chi deyishlik mumkin. Xo'p, bo'lmasa. Keldi. Kelin, meni choyim, ovqatim tayyorlang. Uy joyi, hamma joyi, Xudoga shukr sharoit bor. Men bir molxonani aylanib kelaman. Sekin borib aylanib keladi, ungacha hammasi tax. Yeb ichadi. Bo'ldi. Nabiralar orqali aytadi. Ba'zi bir esli insonlar boya kelin turibdi, xizmatga shay o'g'lini chaqiradi. O'g'lim, kelinga aytgin, mana bu ishni qilib qo'ysin. O'g'liga aytayapti. Ayolni, kelinni vazifasini ham o'g'liga tayinlayapti. Yo'q,
o'zining jufti haloliga kampiriga. Mana shu ishni aytkelinga qilib qo'ysin. O'rtadagi parda, o'rtadagi hayo iboshu. Bu tarbiya bu. Mana shu tarbiya bizni qonqonimizda bor. Ota-buvalarimiz bizga uni singdirishlikka harakat qilgan. Shu holatni ko'rganmiz. Parda bo'lsin. O'sha bolalar o'g'li orqali aytsin. Nima xizmat vazifasi bo'lsa. O'zicha boyaginda ish qiladigan bo'lsa, ertaga qo'lini ushlaydi, ertaga navzon billa Alloh asrasin. Uyga tortadi. Bu o'sha hammasi o'sha ko'rayotgan seriallar ta'siri. Ko'rayotgan behayolik ko'rsatuvlarining ta'siri bu. Odamlar ozgina o'zini bilsin. Kelin ham birovning qizi, o'g'lining jufti halol. Mahramlik unga, nikohni domla o'g'liga o'qigan otaga emas. Oiladagi endi boshqalarda aka-ukalarda o'rniniki qo'yavering endi. O'ziga yarashi o'sha odob axloq bilan o'rtadagi parda, hayo ibo bilan mahram, nomahram, halol haromlik holatlari bor. Ehtiyot bo'lishlik kerak. Bu degani bo'ldi shu oilani kirishib ketdi degani emas. Boyagi xizmatlari o'sha risoladagidek, dinimiz buyurganidek amalga oshiriladi. U oilada tinch, totuv, halol hayot kechiriladi. Bo'lmasam xiyonat avj olaveradi. Millatni qadriyati, madaniyati, dini, milliy urf-odatlarni oyoq osti bo'lishlikka mana shunday narsalar sabab bo'lib qolishligi mumkin. Allohim asrasin. Alloh asrasin. Bo'lmasin. Bizni millatimizda, dinimizda, bizni jamiyatimizda bunday ishlar bo'lmasin. Ota-bobolarimiz yillar davomida shakllantirib kelgan qadriyatlarimiz saqlab qolinsin. Har bir ishlari, yurish-turishlari o'zlarini tutishlari bir maktab bir. Alloh taolo hammamizga shu risoladagidek dinimiz ko'rsatganidek amal qilishligimizni Alloh nasib etsin. Boyagi yigit yengil tortib qulluq qilib ketdi. Xudoim unga oson qilsin. Xudoim o'sha adashgan otasiga tavfiq bersin, hidoyat bersin, tavbasini qilib, istig'forni aytib, bu yo'ldan qaytishlikni Alloh taolo o'zi nasib etsin. Alloh taolo hammamizni oilamizni risoladagidek qilib, xosatan uzatilayotgan qizimiz borgan joylarida baxtlik, saodatlik, shirin, go'zal hayot kechirmoqliklarini Alloh nasib etsin. Quda andalarini bir-birlariga qudachilik rishtalarini Allohim mustahkam qilsin. Yaqin qarindoshdek bo'lishliklarini Allohim nasib etsin. Va subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin duo qilamiz. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره پروردگار عاقبتlarimizni xayrli qilib salomat iymon bilan yorug' yuz bilan huzuringa bormoqligimizni Allohim nasib etgin. Rushti hidoyatda qilgin. Hech qachon adashtirmagin. Adashib zalolatda qolganlarni ham Allohim o'zing hidoyatinga boshlagin. ربنا اتمم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين